Azizlar, birinchi qavatdan bir xonalik под ключ, azizlar. Podvalga ikkinchi xonani qilgan. Xo'p, lokatsiyasi, azizlar, o'ng tomonimizdan Mirdo'stim ko'chasi, ariq bo'ylab kiramiz, chap tomonimizdan trikotaj eski fabrikasi, Aka. jo'y bo'ylab. Xiyobon masjidi. Ha, bu проезд lar Ha. Uchastkani oxirgi проезд lar, Xiyobon masjidi ham bor. Böyle minorasi ko'rinib turibdi. Xo'p, ichkaridan bitta ko'raylik. Прихожка si, azizlar, сразу kirganimizdan keyin oshxonasi, texnikasi qisman bor. Xo'p, кухонный mebel, choy ichadigan joylar hammasi bor. Va birinchi qavatimizga спальня xonasi. Registrlari bor, hammasi qilingan va mulk egasi podvalga zal qilgan podvalni. Xo'p, yuvinish xonasi, boyleriga e'tibor qilinglar, boyleri original. Podvalga o'tamiz. Podvalni, azizlar, zal qilgan. Mana shunaqa misol alohida jo'ralar kelsa, o'tirib bemalol bo'ladi jo'ralar bilan. Зазор chasi bor, telefon qilinglar, baraka.